Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tib, balansimizni to'ldirib ko'ramiz. Ro'yxatdan o'tish. Bu yerdan to'rtta bosqichdan o'tsak bo'ladi. Telefon raqami orqali, email orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali. Bizlar bir boshidan o'tishni boshlaymiz. Promokod degan joyiga F777 yozamiz. Bu yerdan ko'rsak bo'ladi, mana kazino va games o'yinlariga 21 500 bonus beradi. Keyin 290 ta bepul spin beradi promokodimiz. Ro'yxatdan o'tish. Mana bizlarga akkaunt ochildi. Buni bitta skrinshot qilamiz. Tepadan настройка bo'limiga o'tamiz. Keyin yana bosamiz. Bu yerdan ma'lumotlarni to'ldirib chiqishimizga to'g'ri keladi. Men sal keyin to'ldirib chiqaman. Viloyat, tug'ilgan sana, ota-onangiz ismi, familiyasi u shart emas, faqat ism familiyamizni, tug'ilgan sanamizni kirgizamiz. Viloyat qayerda turishimizni kirgizamiz. Bu yoqdan keyin email ulasak bo'ladi, parolni o'zgartirsak bo'ladi. Keyin telefon raqamini ulab qo'ysak bo'ladi. Telefon raqami nima uchun kerak? Erta akkauntingizdan chiqib ketsangiz, balansingizni to'ldirgan payt misol chiqib ketishingiz mumkin. Yoki bironta bir yosh bolani qo'liga telefoningiz tushib chiqib ketsa, telefon orqali kirib olsangiz bo'ladi, telefon raqamingiz orqali. Email ham xuddi shunday. Keyingi videoda men balansimni to'ldirib videoga olaman. Pulni chiqarib, pulni yechish, Humo Uzcardlarga hammasini qilamiz. Hozir plastigimda pul yo'q ekan. Ikkinchi telefondan qaradim. Obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'ying. Ikkinchi videoda hammasi bo'ladi.